پلان اوزگی رشه مشقت لر بار یه تا طروب تیچ که چه حرکت خلش کرک مخال طور مخال کمده برک سالش کرک پلان پلان با جرشمز کرک آلت مشکل آدن گروب کسی گه پلان دی اخش بجرسک اوزمزگی اخش آیلامزگی آیلا بجیتگی یاردم خرمانیزگه برکه که نه جم؟ آیلا خیلی تستش چرچه میفسیز لرمه؟ بیورسن باره دقلم کت کت تیمور کتیک Assalomu alaykum. Qachon Hozir shunday sharoit bor ekan. 3 marta tutsa ham sharoit bor ekanda. Tutlarimiz ham yetar ekan. Undan keyin anaqa daromadimizga ham yaxshi bo'lar ekan birinchi navbatda. Mana bir marta tutganimiz o'zini bir yillik ish staji bo'lar ekan. Mana buning foydali tomoni shu uyda o'tirib qolgan ayollarimiz bor-da. O'sha ayollarga nihoyatda foydasi katta. Ham ish staji bo'ladi. Ertaga pensiyaga chiqqanda ish stajlari to'liq bo'ladi. Bugun mana pillamizga hashar, hasharga chaqirdik qo'shnilarimizni. Qarindoshlar, mahalladagilarni chaqirdik hasharga. Pillamiz mana bo'ldi bugun. Xudo xolasa Korobkasiga 60-70 qilib topshirmoqchimiz. Bo'lmasin.